Qanday bo'ldi? 5 bab 5. Чётки. Xo'p, birinchi заезд men yutdim. Yutishim aniq edi ham, sababi o'rus baribir kuchli. Серьезно, братан. Deb o'ylaysizmi? Да, да. Yana bitta qo'yamiz. Bitta demadingizmi? Ikkita dedim. Ha, ikkitami? Bo'ldi, agar yutsangiz bo'ldi, men bo'ldi, yutdingiz deyman, ketaman. Ну, давай. Tayyormiz. Настроение yaxshi. Настроение чёткий. Rasm tushib qo'yamiz, bo'ldi. Bo'ldimi? Kulib yuring. Keyingisi xafa bo'lib qolishingiz mumkin-da. Yaxshi vaqt tushib olay rasm. Xullas, o'rtoqlar, hammasi по планам ketyapti. Qanday bo'lishidan qat'iy nazar Doniyor bilan juda ham yaxshimiz. Hamma konflikt bu video uchun videoda bo'lyapti. Bu videodan keyin albatta чисто yaqin do'stmiz. O'shaning uchun to'g'ri tushunasiz degan umiddaman. Oxirgisini Doniyor uchun o'ynab qo'yaman va shu bilan